Assalomu alaykum, mana легендарный подписчик. Man hozir ko'rsanglar, больница daman, koronavirus emas. Ey, astag'firulloh. O'pkamga yo'talish o'tib ketibdi. Yangi tomirlar bilan yuribman, kayf qilib. Voy. Onam qo'limda bor. Mana manda ham bor, mana. Bitta dona. Mana shu ya. Yaqinda ikkita yengil kuting. Да, Yorqinjonni yangi homiylari kutishyapti. Bugun ham gaplashdik. Tuzalib chiqsang, senga подарк lar jo'natishadi, xudo xohlasa, o'g'limga. Yangi-yangi retseptlar bilan. Asalim. Kasal bo'lmanglar. Qaranglar, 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 qaranglar. Bular maza qilib yotibdi, ukol hisobga olmasa. Я уже знаю каждую точку, где мне буду делать укол. Вот, например, вот там, может быть, много.